Telpakni zo'rini kimdan olamiz? Albatta do'stlar, 15 yillik Ibrohimdan olamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Tuzukmisiz? Charchamayapsizmi? Kayfiyatlar yaxshimi? Charchamayapsizmi? Rahmat aka. Mana qish ham keldi, xudo xolasa, telpak sezonlari keldi. Odamlar o'ylaydi-da. Shu deydi, O'zbekistonda shu rossiyskini haqiqiy nurkasini topa olmaymiz deganiga siz nima deb qolasiz? Bor aka. Har xillaridan bor. Modellar mana ko'rsatib o'ting, misol assortimentni. Assortilar yaxshi zo'r, ha? Assortimentlar qilib qo'yganmiz aka, vibrlar ko'p. Ana bo'lmasa. Mana. Qani? Xo'p. Haqiqiy Rossiyaniki bormi o'zi? Haqiqiy Rossiya aka. Haqiqiy hammasi Rossiyami? Ha, hammasini o'zimiz olib keltiramiz, a. Bunaqa misollarni Xitoyga borib, Rossiya terini olib tiktirilmaydi. Primoy Rossiyani terisi o'zi Rossiya, tikilishi ham hammasi u yoni o'ziniki aka. Qarang, do'stlar, 1000 tadan ortiq kommentariy bo'lsa, mana bitta zo'r telpakda Ibrohim do'stimiz do'stlar shunday patishlarga ehsonga tekriga bermoqchi mana. Ketdi. Ibrohim, bo'lmasa do'stlar nima deymiz? Kommentariyani banglatini shu 1000 tadan oshirib kommentariyani o'sha orasidan bittasi ishtirokchini tanlab olamiz. O'sha telpakni shunday hadya qo'ramiz. Bo'lmasa biz boshladik do'stlar. Bemalol. Misol uchun Rossiyaning qanday ishonsa ular haqiqiy Rossiya ekanligini? Haqiqiy Rossiya bilan Messini farqi, o'sha Xitoy terini farqida o'zi men bo'ynasida, tikilishida ham misol kiyganingizda qolipida shunda ajralib turadi. Ikkiga misol siz endi eski telpakchisiz, to'g'rimi? Misol uchun Ibrohim siz bu bola dedi, rossiysk telpak sotadi ancha yildan beri deb o'zi odamlar bilib qolgan. Mana sekin klientlarimiz ham keldi, akamiz. Bilib olishgan aka. Olishganmi? Baraka bo'ldimi? Yo'q. O'zi odamlar o'zi undan eshitib, baribir rossiyskiy mana shunda baribir assortiment ko'p, ancha xudo xolisa tushunib qolishdi. Mana tog'a ushlagani qanaqada bu? Nurka bu. Nurka? Assalomu alaykum. Mana realniy kadr. Bizga 2,5 million so'rayapmiz aka. Mana hozir root front. Siz bir topish qiyin edi. Tog'a mana hozir reklama vaqti bostirib kirib qoldingiz-da. Ibrohim mana hozir sizga shunaqa narx aytdi. Yaxshi, tovarlar zo'r ekan. Tovarlar tushunasizmi telpak? Yaxshi tushunasizmi tog'a? Endi uncha emas, o'rtacha-da endi. Markalarda orzu qilardi ko'paytirdi, osh. Hozir ancha imtiyozlar ko'paydi-yu. Bo'lmasa tog'a qani ishni hal qilavering, biz pauzani bostiramiz. Tog'a mana sizlar xalaqit bermaylik dedi. Xo'p, Ibrohimbek, qani ko'rsating mana, o'sha zo'r bo'lsin, narxi ham budjetli bo'lsin. Misol biz ham endi undan aka ko'ramiz. Misol hamma reklama qilyapti. O'zingiz bilan boshlaydik, xudo xolisa narx-navoni ancha tushirishchi. Mana misol do'dalar yosh katta odamlar eng maza qilib kiyadigan o'shaniki root front. Hajmlasiz bir siqim bo'ladigan variant. Mana bo'yalmagan o'zini naturalniy sveti. Ichlarini ko'rsataman, orqalari ham yaxlit, butun. Nimaga perchatni kiyib olgansiz? Yo endi men ishlashga udobniy baribir. Telpak ushlashga udobniyroq, ha? Mana aka, orqalar. Yaxlit teri. Mana. Oka, esingizda bo'lsa, oldingi safar sizni kanalingizda $200 qo'yuvdik. Biz endi hozir Jizzaxda, Namanganda o'tib bitdi reklamani ko'rdim. 2,2 minggacha qo'yishibdi, eng arzoni qilib. Xudo xolisa mana ishlarni ko'rsatib o'tib keting, aka. Rossiyada ishlab chiqarilgan root front, mana pechatlarni ham biz bemalol ko'rsatamiz. Xo'p, sizni kanalingizdan kelgan odamlarga aka $150 dan qilib beramiz. Ana yoppasiga $50 tushirib yubordingizmi? Shunaqa aka. $150 dan qilib beramiz. Bemalol qiziqib, misol undan ko'rib, ko'rishligi mumkin. Bemalol qaraysiz, misol chiqishsa, misol mana bunaqa nech pul salladi deb bizda anaqa ko'p-da assortiment. Vibr ko'p. Vibr ko'p. Qarang, bir xil o'ylaydi, koreyskiy bozor deydi, qimmatchi bozor deb o'ylaydi-da. Yo'q, endi mana bunaqa narsa yoki qimmatchi bozor bo'lishi mumkin, qaysidir narsa, lekin hamma narsani narxi sifatidan kelib chiqadi. Sifatidan kelib chiqadi. Arzonchi narsa ham bor misol, lekin uni bitta olasiz, bitta yudirash shu bilan bo'ldi. Endi bizda misol sifat degan narsa bor-da, o'shaning uchun ozgina razniца qilishi mumkin. Hozir insonlar ham baribir odamlar ancha anaqa-yu, undan qiziqadi. To'g'ri, primoy kelib olib ketvermaydi-yu, aka. Rivojlanib ketgan bo'lsa internet, shunday. Lekin koreyskiy bozorda premium xudo xolisa sifatli narsalar. Real o'zim aytaman, misol uchun shuncha joy obzor qilib bir marta koreyskiy bozordan oyoq kiyim olganman o'zim. Misol uchun 1,200 ga oyoq kiyim olganman, lekin ko'rganman, yoqqan sirasi olganman-da. Shunga yarasha misol uchun sifati bor. Koreyskiy o'zi sifat bo'ladi. Xudo xolisa sifat tomonlama uyaltirmaydi. Shunday. $150 dan root front o'shankalar aka. $150. Xo'p. Endi xuddi shuni aka. Bu baland fason bo'lsa, buni past fasonni bilishadi, putinka. O'sha hamma bilib bo'ldi buni. Bu nima putinka deydi buni? Orqa oldi pastroq.
O'shani hisobiga Putinka, aka. Putinni o'zi kiyganmi? Ha. Putinni o'zi kiyganligi uchun Putinka bo'lib ketgan. Putinka bo'lib nomlanib ketdi, aka. Bu ham orqalari yaxlit teri. Bularda ulo yomon bo'lmaydi. Yaxlit teri bo'ladi, aka. Ana bo'lmasa. G'ijimlab cho'nchagiga solsangiz bo'ladi. Boshda bor yo'ligi bilinmaydi. Yengil. Xo'p, aka, buni $150 qo'yuvdik. Siz kanalingizda bunisini ham. Xudo xolasa, o'zi bilgan bo'lsangiz, narx-navo oshdi. Rossiyada rubl qadrlandi. O'zi ana bizdan ishlashga ketganlar juda yaxshi bilishadi. Dollar narxi tushib ketgan biz. Dollar narxini tushgani hisobiga Rossiyada rubl oshdi. Nima deydi? Qadrlandi. Bu ham rublda hisoblanadi, aka, narx-navo oshgan. Biz ham misol yana ham tushirishga harakat qilamiz, aka, qo'ldan kelgancha. Buni, aka, mayli 5 emas, $10, $140 dan qo'yib beraman. $140. Mana buni ham ko'rishsin, bemalol. Hozir mana bu undan keyin ma'minisi chiqdi, aka. Bu yilga. Yangi model. Buniki sal balandroq. Ko'ryapsizmi? Ma'minga qaraganda. Buni ham ichlarini ko'rsatib o'taman, aka. Yaltillashini qarang buni. Bleskli mol, xudo xolisa sifatli. Mana. Xo'p, bileklami, aka, bu. Bu ham Rossiyada ishlab chiqarilgan. Ichlarini ko'rsatib o'tib ketsangiz bo'ladi. Aka, narxini $150 qilib beramiz. $150. $150. O'tbetdan bemalol qiziqib ko'rishsan. Bemalol. Misol, bizani o'ziga o'xshagan hamkasblar bor, o'shalardan qiziqib sport model, road front sport model, yengillik bu, aka. Boshda juda chiroyli turadi. Yosh kattalarga ham, o'rta yoshliklarga ham juda chiroyli ketadigan model mana shu. Lekin sizga rosa yarashdi. Xohlasa. Tovar vid zo'rda, tovar zo'rda. Qolip chiroyli. Bu sport model deyiladi. Hop, buni hozirgi kunga, aka, $200 qilib beryapmiz. $200. $200. Korishneviy qora rangi bor. Korishnevisini ham ko'rsatib o'tib ketaylik. Korishneviy rangi. Mana. Bir chiqib qoladi. Zo'r fishkasi, aka. Yengil ham boshda borligi ham bilinmaydi. Qarang, o'zi sifati zo'r norka boshda borligi uni yengil bo'ladi. Yengil bo'ladi, aka. Joy kelsa mana shapkadan ham yengil. O'zim ko'tarib ko'rsangiz bo'ladi, aka. Yo'q, boshda bor yo'ligi bilinmaydi. Haqiqatan juda yengil ekan. Mana shu modellar ham bor. Ana davlat ishida ishlaydigan, klassika model kiyib yuradigan, soliqlar ishlaydigan. Mana shu model ham yaxshi model, aka. Bitta yaxlit teri ketgan. Bu korishneviy sveti, buni qorasi ham bor. Narxini, aka, 1.300.000 so'm qilib beramiz shuni. 1.300.000 so'm. 1.300.000 qilib beramiz. Bu yil mana modellarimiz ham yangi keldi. Hamma yog'i nerpa. Ixcham narsa xoliydi ko'pchilik. Razmer katta ekan menga. Mana. Mana shu ham chiroyli model, aka. Mana. Narxi, aka, 1.800.000 so'm. 1.800.000 so'm. Qarang, endi savol tug'iladi-da. Hozir Rossiyada ko'rib turgan, masalan, patishlar ko'ra Rossiyada ham. Bor Rossiyada arzon ekan, u dedi, bu dedi, lekin Rossiyani bozoriga o'zim kirganman. Telpaklar sorti bo'lar ekan. To'g'rimi? Bo'ladi, aka. Siz zakaz bergansiz, sort, ular zakazga qabul qiladi, birinchi sort, ikkinchi sort, uchinchi sort bo'ladi. To'g'rimi, aka? Hammasi misol Xitoyda ham 1000 so'm pulizga ham narsa tikib beradi, 100.000 pulizga ham narsa tikib beradi, bitta narsani. Bizda hamcha, aka, buni borib bozordan yig'maymiz. Bizga o'tarmaydi. Biz birimi o'tdim joydan, zavodda o'zi bilan gaplashib, primoy, fabrikasi bilan gaplashib, polni xana qilinadi. Hammasini yozuvchilar hisob-kitob qilib, bizlar bilan solishtirib, aka, mana bitta misol bizni ham olib kelganimizdan keyin arzon bo'lishi kerak-da. Bu yerda bizani kuzatayotgan odamlarga baribir misol mana buni $150 desangizda, unda arzon bo'lib qolsa, u ham bo'lmaydi. Biz o'tdim doni bir xil. Lekin ko'pchilik o'ylaydi, misol uchun deylik, Rossiyada o'zi ishlab chiqarasiz, Rossiyaning o'zi arzon bo'lish kerak deydi. Yo'q, ular ham tadbirkor. Ular sizga o'xshab oladi-da, zavoddan oladi-da, ustiga qo'yib sotadi. To'g'rimi? Shunaqa aka. Nima solishadigan bo'lsa, ular dona sotadi, ularda qimmatroq bo'ladi. Qimmatroq bo'ladi. O'shani xalq bilishi degan maqsadda. Shunaqa. Qani klientlar kelib qoldi. Mayli, pauzani bosamiz. Xo'p, Ibrohim, yangi modellar kelgan dedingiz, qani bir ko'rsatib o'ting. Modellar bor, aka. Ixchamroq, yomg'ir, qor bemalol kiyiladigan. Mana bu qo'pol bo'lib ketmasin boshida deyshadi-yu. Shunaqa kukalarga mana shu modeldan ham bor. Nerpa, hamma yog'i nerpali, polni nerpa. Ana. Bu ham shu yumshoq, bemalol g'ijimlab ko'rsa bo'ladi. O'zingizlar kelib, bo'yni g'ijimlab ko'rsanglar ham bo'ladi, ani bir xil o'ylaydi. G'ijimlab ko'rsa, yomon ko'radi, biladigan, yo bemalol aka kiyib ko'rish, bemalol g'ijimlab ko'rsanglar ham bo'ladi. Bas sifatini ko'rib tekshirib olish kerak-ku bularni. Xo'p, bularimizni aka narxini
Hop 1 million so'm qilib beramiz mashinani. Rossiyskiy. Yana gap keldi-da. Labbi aka. Misol uchun ana endi bar bizda o'zimizda musofirchilik bo'ladi. Rossiyaga borsangiz do'konga kirib, g'ijmasash, sotuvchi, "Ты что делаешь, узбек?" deydi. "Что ты берешь или не берешь? Если берешь, делай как хочешь. Если не берешь, не трогай" deb ushib beradi-yu. Aka bu O'sha narsalar do'stlar kerak emas, to'g'risida. Kelin Ibrohimga Xudo xolasa xohlagancha cho'zib tortib ko'raveradi. Yo'q aka, g'ijimlar mana bemalol narsani ham. Xafa bo'lish yo'q aka. Aka, men putinkamiz kelgan. Xudo xolasa yengili. Eng zo'r fishkasi mana peshonasi mex. Peshonasi mex, hamma telpakda ham bo'vermaydi. Bemalol orqalari yaxlit teri. Mana aka, bu yog'i ham teri. Hop, narxini aka. Hop. Kelishib beravering. Kelishtirib berganimizda $200 qilib beramiz aka, tozasini. Tozasi. Endi mana telpagimiz bor, yosh katta do'dalarimiz juda yaxshi ko'radi. Aytuvdim-ku, katta bolalarni katta qilgan do'dalarni telpagiga bundan yana paftor olib keltirdi u. Rot fronti zavodskoy aka. Buni juda Sovg'alarga zo'r, ha, вообще zo'r aka. Yosh katta odamlar sevib kiyadigan telpakda bu aka. Mana. Quloqlarni kirgizib olib bostirib kiyishardi. Chiroyli model, mashina modeli aka, 503 model. Mashina modeli shu putinkasi boya ko'rsatdim, peshonasi ham mexli. Xuddi shu modelni past fason aka. Mana orqasi oldi baravar bo'ladi. Mana. Nech qilib berasiz buni? Endi buni xudo xolasa kelishtirib beramiz aka. Buni narxi o'zi любой joydan qiziqsa $400-500 turadigan narsa, ha. Qarang. Bemalol mana aka pechatlarni ko'rsating. Rotfront zavodskoy aka. Xudo xolasa kelishtirib beramiz buni. Savdosi bor. Ha, xudo xolasa keyin Novosibirskka o'shanki aka. Juda chiroyli o'shanki mashina. Ranglarni qarang. Och rangi bor, to'q rangi bor mana aka. Mana bunaqa tomni korishniy sveti bor. Har xil ranglari bor. Ikki xil svetda bo'ladi o'zi. Bo'yalgan, bo'yalmagan. Xudo xolasa bular bo'yalmagan. Ya bo'yalmagan. Bo'yalgani qop-qora bo'ladi. Mana ma'mila bo'yalgan aka. Uni rangi o'chib ketmaydi. 8-10 yil eng kamida xizmat qilib beradi. Bu bo'yalgan. Bu bo'yalgan, qop-qora. Kimdir baribir qora xoliydi, kimdir korishniy. Mana shu global ham material hammasi bir xil, faqat bu bo'yalgan. Mana shu global o'shanki ham juda yumshoq o'shanki. Xudo xolasa mazza qilib kiyiladigan o'shanki chuqur fason aka. Yana joyiga qaytib qolar ekanda. Ha, sirazi. Tiniq bo'lsa. Sirazi joyiga qaytadi aka. Tozasi shunaqa bo'ladi. Xo'p, buni narxini aka mana ham o'zi o'tda betda ko'rdim. 2.400.000 so'm mo'ynasi kalta. Xudo xolasa sifatlisini qilib beraman. Bemalol ko'ngil to'q bo'lib kelaverishsin. Sifatli mol olishadi xudo xolasa aka. Yana bitta vibra ko'rsatib o'tib ketsangiz bo'ladi. Tepadan oladigan bor ekan, ana aktyor nimalariki. Sobillar aka bular. Sobil, Chernoburka. O'shanda modni yuradiganlar, artistlar. Ha? Mana xolasa. Bemalol assortiment bor aka, xudo xolasa. Xullas kelaverasizlar, yaxshi narxda olaverasizlar. Hozir kelganlar mesni so'rab o'tishdi. Mesni sotasizmi o'zi? Mesni ham bor aka bizda. Просто bu do'konda hammasini rossiyskiy qilganmiz. Ishlab chiqarishlar tashqariy tarisimizda bor. Har xillari bor mesnini ham. Gapimiz nimadan ketayotgandi? Xo'p, u yoqda tadbirkor, ularda ham ustiga qo'yib sotadi bizga o'xshagan. Ular ham bitta ikkita olganlar hisobiga ularga qimmat aylanadi. Qimmat aylanadi. Biz optim. Bitta modeldan misol bitta olmaymiz biz. Kerak bo'lsa 50 ta, 60 talab olganimizning hisobiga bizga arzon qilib beradi. Joyi keladi aka, bizga kiyib kelishadi. Ishlashga ketganlar, men buni oldim, misol $130 ga oldim deydi. Bizda misol $110. Biz optimga olganimizning hisobiga biz ham arzonroq olamiz. Bu yoqdagiga nisbatan aka. Va o'shalarni ham hisobga olish kerak. Bizda yaxshi tomoni misol o'tda kiyib ko'rdingizmi? Hal bo'ladi-da, misol tanishga bilishga olib bersangiz. O'tda ketdi, shu bilan qachon alishtirasiz, uni alishtirish imkoniyati bo'lmaydi. Bizda misol pochta, BTS pochtalardan yoki Yandexlardan chiqarib yuboriladi. Kiyib katta kichigini alishtirib beriladi. Bu yoqdan bitta misol tanishga aytib yuborasiz, ishlayotganlarni uni ham ovora qilib, undan ko'ra shu yerda o'zidan o'zimiz chiroyli qilib, o'sha pulga xudo xolasa hal qilib beramiz. Hal qilib beriladi. Hal qilib beramiz aka, o'sha pullarga. Xo'p, Garadok model aka. Bu model o'sha trendga chiqdi. Kiyganda boshida juda chiroyli turadigan model. Mana orqalarini ham ko'rib o'tinglar. Juda chiroyli model mana shu. Road frontga aka. Ichlarini ham ko'rsatib o'ting. Bu rossiyskiy aka. Yengil. Yengil. Bir siqim bo'ladigan variant. Chista terida bular, to'g'rimi? Toza norka teri aka.
Narxi aka 1 million 300 ming so'm qilib beraman buni. 1 million 300 ming. 1 million 300 ming Barakasini so'm. bersin. Hop, Putinka modelimizning aka o'rtasi zamishli, quloqlari tushadi. Sal qilib bo'lib qolsa, mana qilib kiyib olsa ham bo'ladigan model. Ha, mana. O'rta yoshdagi ham ketaveradi. Mana aka. 3 xil holatda kiysangiz bo'ladi bu modellarni. Xohlasa sifatlari yaxshi, mana yog'i teri. Uni qorasi, mana bunaqa korishniy ikkiga aka ko'jaligi bor. Ya, 3 xil model. 3 xil. Naturalniy koja. Narxi ham 3 xil bo'ladi? Yo'q, narxi bir xil qilib beramiz aka. Bir xil. Xo'p. Aka $100 emas, $95 dan qilib beramiz shularni. $95 mana. Bir xil payt nima dollar aytyapti deyshadi, endi oshib tushishini hisobga olib, bizga dollarda udobniyroq aytish. Ha, hammasini so'mda hisoblagandan ko'ra. Mana bular ham yaxshi modellar aka. Klassik kiyimlar bilan bir xillarni ixchamroq tursin narsa, yo'llari qo'pol bo'lib ketmasin deyshadi-yu. O'shanga mana shu yaxshi model aka. Custom shimlar, pidjaklar bilan juda chiroyli turadigan model. Yoni nerpa bo'ladi, dengiz mushugi. Yo'g'i? Ha, morskoy kotik deyiladi. Bu yog'i nerpa. Bu yog'i naturalniy teri. Material mush. Xuddi shuni mana bu nurkaligi. Bu nurkaligi. Xo'p, buni aka $90 qilib beramiz. $90. $90. Buni nurkaligini mana $100 dan qilib beramiz aka. $100. Bemalol любой joyi qiziqib qarang, endi siz bar internetda ko'ryapsiz, konkurensiyalar ko'ryapsiz, eng oxirida narxlar aytib turibsiz yoki bir ikki so'mdan gaplashib bo'ladimi? Taqalganini aytyapman. Taqalgan, ha? Sunnatiga misol qo'ldan kelgancha o'tib beraman. Endi teng yarmi yoki sunnat deyilganda aka ozgina ko'ngildan bir xil keladida, men reklama qilsam ukam dedim, "Davay, qani ko'rsating, siz narxlasangiz, ukam yana kelishib bergan" deb so'raydi. Joy keladi, ya'ni endi amallab sunnatiga. Ha, sunnatiga o'tib beramiz aka, ozgina. Qo'ldan kelgancha, endi misol cheng yarmini yoki yo'larni o'tib bera olmaymiz. O'shalarni hisobga olib, chunki o'zimiz aytamiz, o'zi arzimagan joyi haqqi, tirikchilikni ozginasini qo'yib etilyapti. Xudo xolasa, o'shaning uchun bemalol u yerim bo'lib aytamiz, qiziqib, bemalol undan bundan qiziqinglar. Men modellar ham yengilinglar aka. Agar bitta, misol uchun 15 yildan beri ishlab tursiz, misol uchun agar sambo levo pravo qilib yurganingizda, misol uchun uzoqqa bormagan bo'lardingiz. Shunaqa aka, Allohga shukr, mana shu Alloh ozgina bersa ham halolidan barakali qilib bersin aka. Gap 100dami, 1dami baraka hech kim bilmaydi. Shuning uchun ham Allohdan so'raymiz, barakasini bersin. Xudo xolisa qolgani bo'laveradi. Luqamizni halolidan bersin aka. Bir xillar kiyim-kechak do'kon ochadi, telpak do'kon ochadi, 1-2 yilga yopilib ketadi. Mana siz 15 yildan beri ekansiz, xudo xolisa, narxlar ham zo'r, garantiyalar bilan, kafolat bilan beramiz. Mana shu model ham chiroyli model aka. Nerpali. O'rtasi zamish. Mana orqalari aka. Chiroyli ekan modeli. Chiroyli model. Nerpasi novot rang. Ana. Xo'p, narxiga keladigan bo'lsa aka 1 million so'm qilib beramiz. 1 million so'm. Ichlarini bemalol ko'rib o'tsin. Mana modellarimizning korishniy svetlari ham keldi. Mana qoralarni qo'yib bergan edik. Oldingi yil $85-90 dan qo'ygan edik shularni aka. Bu yil xudo xolasa $80 dan qo'yamiz. $80. $80. Root frontga. O'rtasiga mix ishlatgan искусственный, bu yog'i naturalniy aka. Bu yog'i teri. Korishniy svet. Kiyganda xudo xolasa boshda bu ham chiroyli turadigan model. Yo'q, kiygan hammasi boshi chiroyli turibdi-ku o'zi. Xolasa hammaga yarashadi aka bular. Ayniqsa nurga yoqali narsalar bo'lsa, kutka, pidjaklar bilan chiroyli turadi. Zamishlik aka. Bu, xo'p, yana ham kojali variantlarimiz bor. Mana bular endi vatsim. Hamma yog'i nurkali vatsim aka. Juda chiroyli model mana shu. Men o'zim yaxshi ko'radigan modelim. Mana. Endi bu menga yarashadimi yo'qmi bilmayman, lekin yuzlari dumaloq insonlarga juda chiroyli turadi aka, mana shu xudo xolasa. Yo'q, bilmadim. Endi do'stlar o'zi fikrlaring aytib o'tiring, kiygani yarashib turibdi, lekin realni kiygani yarashib turibdi. Ikki xil svetda bo'ladi. Mana. Ichlarni ko'rsatib o'ting aka, bu firmaligi bor. Bundan keyin globalligi bor. Bular hammasi Rossiyada ishlab chiqarilgan. Korishniy svet aka, bo'yalmagan, o'zini naturalniy svet. Xo'p, narxiga keladigan bo'lsa aka $160 dan qilib beramiz. Yana $160. $160 dan. Bir siqim bo'ladigan mana. Yumshoq. Endi mana bunaqa ushankalarimizni aytib o'tdi. Endi hammada bo'ladi aka, bir qizzo'roq, hech kimda yo'qroq narsalar. Xudo xolasa, neobichniyroq. Menga o'shani neobichin narsa bergin, ayniqsa o'shanka xohlaganlarga mana ushankamiz bor.
Ham rangini qarang, aka. Mexi alohida tema buni. Mana. Ichlarini ham ko'rsatib o'taman, xudo xolisa. Umuman uloq yamoq degan narsa yo'q, aka. Mana. Bleskini qarang. Bemalol Bir qism. bir qism bo'ladigan telpa. Yana joyi qaytaveradi. Ha, Chista terida, o'shuning uchun. toza teri. Agar chista O't teri bitdi. chista teri bo'lmaydigan bo'lsa, u уже burishmaydi ham, ha? To'ppa-to'g'ri. O'tlarga qottirilgan qattiqroq model emas. Bu yumshoq o'sha. O'tbetda xudo xolisa ko'rilmaydigan modellardan. Ha. Xo'p, narxlarni qo'ldan kelgancha kelishtirib beramiz. 4 million, 4,5 million atrofida chiqadi. Endi mana modellarimizdan ham bor, aka. To'g'ri. Endi siz bekitib qo'yiladigan narsalar. Mana men bo'yalmagan, o'zini naturalniy svet. Mahagon svet. Buni eng zo'r fishkasi aka, peshanam orqalari ham mex. ana masalan. Munda bo'ladigan telpa emas bu. Bemalol so'rashsin telpachilardan. Peshanam orqasi mexmi sizniki, mex emasmi deb. Ha. Ibrohim bir taklif bor-da. Xo'p, aka. Misol uchun deylik. Ana sizda eng arzon telpangiz necha pul? Eng arzon telpa 300-350 ming so'm Andatirada chiqyapti. Andatira? Telpangiz bor. Bor aka. O'sha bitta telpadan podpishlarda o'sha 1000 ta bir kommentariy yozadigan bo'lsa, 1000 tadan oshsa kommentariy orasidan bittasi shunday ehson qilib ko'rsak bo'lmaydimi? Aka, anu Endi childidan yo'q, gap yo'q. Ehsonni ham anu iloji bo'lsa o'zingga ravo ko'rganni deyshadi. O'sha eng arzon emas. Misol $100 qulog'i tushadigan zamshshankamiz. Endi sizni qiynab qo'ymoqdayman. Yo'q, umringiz sog' bo'lsin aka. Ukamni bu yog'ini Alloh o'zi to'ldirib qo'yaveradi. Berganga beradi deyshadi-yu. O'shani shundoq padarka qilib yuboramiz. Padarka ketdimi? Xudo xolis hadya qilamiz aka. Xudo nasib. Gap yo'q. Gap. Xo'p, Ibrohim yana nima yangiliklar? Yangiliklarcha aka, Mestilar ham bor bizada. Ko'pchilik o'ylaydi, mana rossiyskini ko'proq reklama qilganimizning hisobiga основной rossiyskiy sotar ekan. Bizada ishlab chiqarish, Toshkentda tikilgan mollar ham bor. Просто bo'tga faqat rossiyskiy do'kon ichiga taxlaganmiz. Mana tashqarida joyimizda hammasi местный. Ularni ham bitta ko'rsatib o'taylik aka. Mana bunaqa mana bular o'zimizda Toshkentda tikilgan mollar aka. Mana. Bu do'dalarimiz necha yildan beri kiyib kelishadigan abmanka. 1 million 200 ming, 1 million 300 ming so'rab sotishadi aka mana. Xo'p, biza buni sizni podpischalaringizga aka, xudo xolisa $75 dan qilib beramiz. $75 dan aka. Bemalol qiziqib ko'rishsin. Ma'minimiz mana aka, aytganim zamish shunki. Ichki qismi zamish. Toshkentda tikilgan. Xudo xolisa bular ham juda sifatli narsalar aka. Mana bir siqim bo'lar ekan. Уже terpak sezoni keldi do'stlar. Havolar mana havolar уже yomg'ir yog'aman, qor yog'aman deb turibdi do'stlar. Qora ko'llik variantlarimiz aka. O'tda betda 1 million 600 ming so'rab sotishyapti. Biz aka sizga 1 million 150 ming so'm qilib beramiz. Ana 1 million 150 ming so'm. Barakasi. Bemalol mana ko'rishingiz mumkin. Bu xudo xolisa sifatlari juda yaxshi. Mana. Bular hammasi. Xullas, Viber juda ham ko'p. Narxlar eshitlaring. Xolisa. Nima deymiz? Manzil tushuntirib o'tamizmi? Tushuntirib o'tib ketamiz aka. Manzil o'sha hamma bilgan Toshkentda Ipodrom Karis bozori 12-do'kon. Gilamli eshikdan kirganingizda arkali, 3 ta arkali eshik bor, gilamli eshik Ipodrommi. Shundoq kirganingizda chap qo'lda birinchi telpechimiz. Mana do'stlar. Mana. 1 2 mana 3-chi do'stlar arka mana. Shundoq kirganda orqasida do'kon aka. Nima deymiz? Ibrohimga kelaverasizlar. Yaxshi narsa, original terpaklar olaverasizlar. Ibrohim. Xolos. Ishlaga omad, yaxshi ko'rishuncha sog' bo'ling. Salomat bo'ling do'stlar. Bitta like bosib qo'yamiz, do'stlarga ulashib qo'yamiz. Sog' bo'lasizlar.